Polvon mahkam bor. Shodibek, sen tush pastga. Tez. Pastga tush, 3 kishilar so'rayapti. Qamchilagan hamma narsangni berdik. Keldi, keldi. Qochib ketinglar. Shodibek polvon bahsli baramizga ushlab oyga Акула! Ruslan. Xudomurat aka. Hisob. Navbatdagi marra salomlar borasiz 10 ta dona 50 million. Qaytasiz 5 miya 5 toy 50 million oxirgi oldingi marra. Hozir. Salim polvon Nabira Zoir aka o'g'li Shodibek polvon otlaydi. Namangan shahar Zohid akamizning zamin nomlari bilan Zohid akamizning zamini bilan Shodibek polvon omon bo'lsin. Mana kesillar Ruslan polvon, Ruslan. Yomon qilding Ruslanjon. Qirg'iziston Olobuqosil akamizning Akula nomlari bilan bir Malibu 50 million asir aka Qilich aka kesil. Mana kesillar. Qilich aka Qirg'iziston Olobuqa Asir akamizning Akula nomlari bilan qarsay bormi, qarsaylar Ruslan polvonga. Omon bo'lsin. Asir aka, Qilich aka keling. Otbozga beramiz chekni. Omon bo'lsin. Ana. Keling Asir aka. Qilich qana, ha, em bor. Yo'q qilich. Emi bordi. Ana Qilich akamiz omon bo'lsin. Qirg'izistonlik mehmonlarimiz Asir akamizning otlari bilan, Asir akamiz otlari bilan. Ana omon bo'lsin, qara. Chopamiz oxirgi oldingi marra. Borasiz 10 ta.